Oh, mana. Vadisi'nin çutal diyen joyu. Dara. Dara. Bu. Hangi yer? Çıralı cahaya. Yer. Cahaya manzara. Soyda kemiz yeri çafattı. Kartuş kekşi kete geldik. Yer hayda sen, kuz hayda, kuz hayda sen, yüz hayda. Bazı kışta hayda var. Kim o? O'rinboy. Ha, bo'ldi, kuyov bola. Hayotxonni eri. Hayotxonni eri. O'rinboy. Ha, yaxshi yuribdimi? Qarasa, mana o'rinboy bilasan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qachon? Ha. Otabek Muhammad Zohid shogird. Opa, nima qilyapti, nima? Ammami? Ammami? Ha. Firuzami? Ha. Ishlayapti. Yaxshimi? Ha. Endi ketdimi? Yo, uyda. Yaxshimi? Yo, ish qilyapman. Yo, ishlayapman. İşte işte. Ishlayapman o'g'ilda, uyda o'tirmaysan. Zerikatdi. Ha, yaxshi. Yo, aya ish bo'lyapman, uydami? Uyda, uyda. Uyda. Pensiyada. Men o'qoy. Hamma bo'ldi, ishga chiqaman-da. Ha.